Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan Maskovoz kanalida yana men Islombek Murodov. Videorolikni boshlashdan oldin bir voqeani aytib bermoqchiman. 2 yevro o'tirgan joyda bir vagoncha portlab ketibdi. Birinchi yevro, ikkinchi yevrodan so'rabdi. Bu vagonchada kim turardi desa, ikkinchi sayt kelgan bir xristian turardi. Desa, "Eh, bitta gaz balonni eplolmay vagonchasini portlatibdi" desa, "Shoshmang, to'xtagin" debdi. "Ha" desa, yaqindagina birov uchun muqaddam bir musulmon kuyib ketgandi desa, "Tez politsiya qo'ng'iroqqa terrorchilar hujum qildi" deb aytgan ekan. Bu naqadar birinchi eshitganda kulgili tuyulgan yoshligim. Yillar o'tishi bilan bu narsa qanchalik alamli ekanligini tushunib yetdim. Hozirgi vaqtda pranklarni ko'ramiz, chet el pranklarini, Yevropa pranklarini. Musulmon kiyimidagi hijobga o'ralgan odam mobodo yoniga bironta yevroni yoki Yevropa odamlarini yoniga borib turib, sumkasini yoki biror narsa tashab ketsa, shunchalik qo'rqib qolishganki. Qo'rqib bu narsalar kulgili tuyuladi. O'zimiz musulmon bo'lib turib, ko'rib kulamiz bu narsalarni. Juda ham kulamiz. Mazza qilamiz. Bu narsalar naqadar achinarli ekanligini, lekin biz tushunib yetmaymiz. Chaqmoq chaqishni boshladi. Hozir yomg'ir yoqsa kerak. Dunyoga shunchalik Yevropa, aslan Yevropa tomonlarga shunchalik ko'rinish bera boshladikki, ularning fikricha, hijob kiygan ayolni ko'rsa, bolasini olib qochadigan holatga kelib qoldi. Saqolli erkakni ko'rganda Yevropa xalqlari, dunyo xalqlari asosiy qismi ularga seskanib yoki qo'rqish bilan nazarda qaraydigan bo'lib qoldi. Bular alamli, naqadar alamli, ayanchli ekanligini bilmadim. Sizning fikringiz qanday bu narsaga? Ayiq kelib qolmasin, qo'yturmayman. Leski o'rmonga kirib. Kulgi, lekin bu narsalar men uchun juda ham alamli. Hozir bitta videorolik qo'yib beraman, rus tilida. Lekin Aleksey Kazakovning ro'zadorlarni tabriklab, o'zi ham qo'llab-quvvatlash maqsadda ro'za tutganini ko'rishlaringiz mumkin. Bu men uchun juda ham quvonchli holat bo'ldi. Lekin har bir musulmonni bugungi mana hozirgi vaqtda shu oydagi 11 oyning podshosi ro'za Ramazon oyi bilan tabriklayman va shu mutabar oyda ro'za tutganlarga, ro'za tutib yaxshi niyat qilganlarga Allohdan o'zidan sabr tilayman. Ro'za tutolmay qandaydir sabablar bilan ro'za tutolmaganlarga esa Xudoyimdan shifo tilab qolaman. Siz bilan Islombek Murodov edi. Marhamat, videorolikni ko'rib tomosha qilishingiz mumkin. Albatta, videorolikimiz manzur bo'lsa, qo'llab-quvvatlash yodingizdan chiqmasligini iltimos qilaman. Xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling va hamisha hamvaqt bo'ling deyman. Привет, ассаламу алейкум, это Алексей Казак. С каждым днем усиливается агрессия против мусульман. СМИ успешно формируют образ врага, приучая людей бояться и ненавидеть мужчин с бородой и женщин в хиджабах. В каждом грехе обвиняют мусульман, хотя именно мусульмане в первую очередь становятся жертвами терактов и гибнут под бомбежками так называемых цивилизованных стран. В интернете создаются группы, где оскорбляются Всевышний, пророки, Священное Писание. И очевидно, что цель здесь одна – провоцировать. Вы знаете, что я русский человек, православный, но эту боль я воспринимаю как свою собственную. И поэтому в знак солидарности с моими братьями и сестрами-мусульманами я решил держать пост в священный месяц Рамадан и пройти это испытание вместе с вами. Что сильнее – их бомбы или наша вера?